Olmayın, fakat ateş koymayın, buramız oldu. Ona yor varışaymış KFC ichilab olib. Bekarada yuringlar. Ovqatlarning tarkibida akroshka bor ekan. Buyurtma oluvchi tomonidan bekor qilindi deyapti. Вообще boshqa domga belgilab olishlar. 16-etajga chiqib ovqat topib chiqmoqchiman. Ovqat tayyor emasmi? Jar cho'zilib ketdi. Assalomu alaykum hammaga. Ertadan beri video qo'ymay qo'ydim. Sababi kurerlik bilan shug'ullanmay turdim. Hozir Rent Marketda yangilik bor ekan. Shuni sizlarga taqdim qilgani keldim. Yangilik mana. Rent Market yangi Volter degan elektrovelliklar ijarasini yo'lga qo'yibdi. Oddiy elektrovelliklardan farqi akkumulyator almashtirishda zaryadga qo'yib yurmaysiz. Shahar bo'ylab 20 ta atrofida stansiyasi bor. Bu yerga borib, akkumulyator zaryad tugaganda almashtirib olaverasiz. O'zini oylik to'lovi 800 ming so'm. Stansiyada bir marta akkumulyator almashtirish 30 ming so'm. Undan tashqari uni ham haftalik, oylik, 2 haftalik tariflari bor ekan. Hozir bo'lsa, mana shu elektrovellikni test qilish uchun, sinash uchun qancha kilometr masofa yuradi, qanaqa yuradi, shularni sinash uchun ular bilan bitta Yandexda ishlab kelamiz. Qani ketdik. Birinchi buyurtmamni ham olib qo'ydim Gulmaxonimdan. Nurafshon tomonidan. Bo'lmasa. Yandexdan mostdan oshib tushishni aytyapti. Mostdan oshib tusholmaymiz, shuning uchun xavfli bo'lsa ham mana shu joydan o'tishga harakat qilamiz. Velosiped ancha yumshoq ekan. Ularda bo'lsa Yandex'nikini minardim, amortizatorlar yo'q, bel tugab ketardi. Gulmaxonim. Gummalar narxi ham 6 ming bo'lib xonim 9 ming. Malades. Velosipedda o'zini mana shunaqa sumka qo'yadigan bagajlari bor. Assalomu alaykum. Yandex bor ekan. 2182. 63. Bo'ldi. Soy degan restorandan ekan keyingi buyurtma. Assalomu alaykum. Sizlarga yoqmishlar. Nima topshirildi? Xalqlar do'stligi 2-3 kilometr. Ay, sağ olur olacak. Assalomu alaykum. Yandex kim beradi? Soymi? Ha? Tayyor emasmi? Qancha tayyor bo'ladi? Imkon qadar tezlashtiramiz. Mana men bitta tashqarida turib turaman. Aytaverasiz, tayyorsiz. Yana bitta qiziq joyi buni. Kilometri 80 kilometrgacha yurib beradi deyapti. Buni yana hozir jarayonda ko'ramiz. Necha kilometr yurishini. Opa tayyor emasmi? Jar cho'zilib ketdi-yu. Kim? 95-58 emasmi opa? To'g'ri. Yomon uzoq tayyor bo'ldi. Chunki nima urmaydimi bu zakazda? Ha, bu zakaz tushganini ko'rmadim. Ko'rmay qolibsizmi? Berdim, 50 minutda tushadi. Rahmat. Bo'ldi, rahmat. Ovqatlarning tarkibida akroshka bor ekan. Akroshka suyuq bo'lardi, adashmasam o'shuning uchun elkaga taqib olaveramiz. Hech qanaqa amortizatsiya yordam bermaydi. Yamaga tushganingizda velosiped bilan. Esimdaligini aytib qo'ying. Agarda ana shu veliklar buzilib qoladigan bo'lsa, bepul servis xizmati ko'rsatiladi. Teshilsa, kamera olib kelasiz, so'yish bilan sizga bepulga o'rnatib berishadi. Shunaqa xizmatlari bor. 53 podez, 3-qavat. Assalomu alaykum. Yo'qmishdan. Bitta narsa xayolimga keldi. Dasa aytuvdi, ko'pchilik ruslar chiviy beradi deb. Meni tajribamda navarot teskarisi. O'zbeklar ko'p chiviy beradi, ruslar emas. Eng ko'pini ham o'zbeklar beradi. Ruslar ham ko'p beradi. Eng ko'p chiviy beradiganlar ham o'zbeklar bo'ladi. Qanaqadir bir yaxshilikka jo'shib turgan bo'ladi o'zbeklar. KFC'dan har doimgidek multi buyurtma. Ona yor vorishadi mana shu KFC ichilab bor. Har borganimizda ko'pincha deyarli ikkitadan buyurtma olib ketamiz. Eng ko'p buyurtma tushadigan ham KFC. Haqiqatda hech qaysi oshxona teng kela olmaydi. Eng ko'p o'sha yerdan ovqat tashiladi. Assalomu alaykum. Sizlik 84 mi? Ha, 21:38 keyingiz. 21:38. Ha, videoga olayotay. Rahmat. Charchamang aka. Ko'rgan ekanmisiz? Charchamang. Hali bo'lyapti ishlar aka.
Richtamisiz? Charchamayapsizmi? Ertalab 9da chiqishim kerak edi, 03 koeffitsiyentda platformam bilan 11 ga 01 koeffitsiyent oldim. Reyting degan narsa qo'shildi-ku. Ha. 03 koeffitsiyent reytingni o'zidan qo'shib beradi, yana 01 koeffitsiyent bilan 04 da ishlayapti. Yo'q, 03 reytingni o'zidan qo'shib. Qanaqalar chiqdimi? Men endi birinchi kun ishlayapman hozir. Yandexsga ulanmoqchi bo'lganlar diqqatiga, sizlar uchun bitta Telegram guruh ochdim. U yerda Toshkent bo'ylab 20 tadan ortiq ustaxonalar lokatsiyasi va ularning telefon raqamlari, bundan tashqari Yandexga ulanadigan ofislar lokatsiyasi va eng asosiysi endi ish boshlayotganlarda juda ham ko'p savollar paydo bo'ladi. Guruhda o'zim shu savollarga qo'limdan kelgancha javob berib, yordam berib turaman. Guruhga qo'shilish uchun sizlardan talab qilinadigan narsa video ostidagi havola orqali Yandexdan ro'yxatdan o'tasiz va o'tganingizdan keyingi skrinshotni Telegramdan menga jo'natib qo'ysangiz, o'zim sizni guruhga qo'shib qo'yaman. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Yandex yetib kelgan edim. Nima gap bo'ldi? Sizlargamdi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'qimsan? Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Yandex yetib kelgan edim. Xo'p, aka, hozir biz ishdan chiqib yotib, ustoq bilan 15 minutda boramiz. Qolmay faqat atkaz forming boramiz hozir. 15 minutda, o'ta uzoq vaqt, 15 minut. Bo'ldi hozir. Birorta bir qo'shningizga qo'yib ketay, unaqa qilmang. Hozir boramiz, ketib qolmay hozir. 15 minut deyapsiz-ku, meni hozir boshqa buyurtmam bor, menga jarima yozib yuboradi. Ja 15 minut emas, xo'p, mana 10 minutda boramiz aka. Qo'shningizga qo'yib ketay, birorta qo'shningizga. Voy, qo'shnimizni tanimaymiz, hech qaysimiz. Kvartirada turamiz qizlar bilan faqat. O'sha yoningizdagi xonadonda aytsangiz, men qo'yib ketaman. Voy, tanimaymiz ularni bizni. Siz xonadon nomeringizni ayting, men raqamini bilib o'zim qo'yib ketaman qo'shningiz. O'zim tanishib olaman qo'shningiz bilan. Pulini ulardan olmaysiz endi. Hozir zamon rivojlangan, kartagadan tashlab bersangiz ham bo'laveradi. To'g'ri kelmaydi-da aka, u uyatda. O'g'il bolalar, yonimizdagi qo'shnimiz. Bo'pti, o'g'il bolalarga tashlab ketmayman. Onasini emsin, buyurtma oluvchi tomonidan bekor qilindi, deyapti. 15 minut kutdim men. Shuni ertaroq bekor qilsa bo'lardi, meni shuncha kuttirmasdan. Assalomu alaykum. Sizgamidi? Kechdi endi. Sekadala endi. Kech qaytariladigan buyurtma deyapti. Hozir bekor bo'lib ketdi. Lekin men bekorga 15 minut kutdim. O'sha paytda bekor qilib yuborsangiz ham bo'lardi. Sizga bera olmayman, o'zim qarzga tiqib yuboradi hozir Yandex. O'zi belgilab bergan joyga olib berishim kerak hozir. Yo'q, rostdan. Bekordan 15 minut vaqtim ketdi-da men. Nimaga unaqa bo'ldi o'zi? Hal kechroq kelardi-da narsalar o'zi. Ishxonadan chiqqanimgacha hisoblab oldim. Deb ahli kelib qo'yasizlar deb o'yladim. Ha, mayli unda. Keyin safar hushyorroq bo'lasiz. Assalomu alaykum. Yandex qaytariladigan buyurtmalar chetga mo'ljallangan. Shundan topshirib chiqdik. Keyingisi aytdik Gulma xonimdan. Ishlardan keyin bitta suv ichib olaylik ekansin keyin kerak. Yo'qmadi YouTube. Assalomu alaykum. Kim berib yuboradi Yandexni? Hozir dedim-ku. Eshitmabman, uzr. Bo'ldi. Kodini ham terib yuboraylik, opa. Kod. D08. Alo. Nega? Assalomu alaykum, Yandex buyurtmani olib keldim. Qayerda turibsiz aka? Charx Kamolon MTJ building. Bo'ldi. 1 minut chetmi? Buyurtmani topshirib oldik. Kameramiz ish ko'rsatyapti. Qizib ketib qoldi. Zaryadi ham tugadi. Shunday ko'p videolarni yapman hozir. Keyingi buyurtma Kamolon degan. Assalomu alaykum. 62-60. Rahmat. Qora tosh kelgan. Alo. Assalomu alaykum, Yandex buyurtmani olib keldim. Keldim aka. 16 etajga chiqdingizmi? Qaysi dom, qaysi podyezddan chiqish aytilmabdi-da. Chaqar. Qoratosh 104-domda belgilanibdi. Chaqar belgilandi. Ha, eshityapman. Chaqar, okey. Chaqar degan dom bormi? Chaqarga ikkinchi podyez 16 etaj. Nomerini ayting, dom nomerini. Ichkariga kirib ketib bo'lsa, menimcha yangi qurilgan dom bor-ku, okey? Ha. Orqa tarafda. Ha. Shu domga, okey, ikkinchi podyezda. Вообще boshqa domga belgilab yuborsizlar-da lekin. Bo'ldi, olib borib beraman hozir.
Domofonga yana telefon qilaman. Domofonda aytmasdagi. 25-sakkizinchi, 191-chi Bo'ldi, dom, bo'ldi. 16-chi etaj. Sharmanda. 16-chi etajga chiqib ovqat topib chiqmayapman-ku. Bo'ldi, hozir. Voy, yomon sigir ko'rinakan o'sha g'armetdan. Gap yo'q. Endigi olar joyimiz Safiya. Salom alaykum. 70-78 Yandex. Allo. Bu ham Ashqora Toshkent. Assalomu alaykum, Yandex yetib keldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 2198 aka. Assalomu alaykum. Bu ham bor. Hop. Buyurtmalar tashab, kameramiz pishib qoldi уже. Nimagadir qizib ketyapti, zaryad olmayapti. Mana test qilgan keldim, Instagramda ko'rib qoldim. Kirib bir test qilib ko'ramiz. Oshini hozir. Osh bor-a? Bitta osh, bitta qora choy, yarimta non. Qoshiq bersin. Mana 12 milli osh. Non, salat. Bular alohida. Osh qo'ygan ekan. 32 ming bo'pti. Non, choy, salat, osh. Selfie tekshiruvdan o'tib, endi yana qaytib ketyapmiz. KFCdan buyurtma bor. Batareykani almashtiradigan joyi shunaqa. Kelasizlar, ilovadan tirs bosasizlar, almashtirasizlar. Mayli, Abdulloh, almashtirasizlar, ketasizlar. Sekinroq yuringlar-ey. Ana, ishkal bor bitta o'sha. Masa reklama qilaman, ko'rinib turibdi-yu, yaxshilik. Aytmasam ham bilishadi. Biz obunachilar fahm-farosatli. Yo'q, rostdan yaxshi ekan. Mototsiklda ezilib ketardim, ko'rolmasdan. Bunda odamlar ko'zini olib qolyapti faqat. O'ta kuchli ekan. Ha, pasaytirib oldim sal. Sana endi yana 3 ta chiqarib olsak, Nechta bor o'zi? 200 ta. Bo'pti. Bo'pti Johir aka, gaplashamiz. Qoldim lekin bu yoqqa yurib. Umr 53. 77 80. 78 ham. 78. 75 70. Qirg'iziston, Qozog'istondan kelganlar ham ko'p ekan. Assalomu alaykum. 199.173 so'm bor. 200 so'mga olib bo'lasiz. Tanga yo'q edi. Yoqim ishlagan. Rahmat. Endi hozir yuborishga so'rab qo'yish kerak endi. Endi oldingizmi deb so'raydi Yandex har safar. Bo'ldi buyurtma. Assalomu alaykum. 8293 Yandex. Xo'p. Ikkalasidan olib ketdi, bosib yuboringlar. Qarang. 82.90. Bo'ldi, ashunisini qidirib turdim hozir. Xo'p. Mana shu oxirgi buyurtmalarim bo'ladi menimcha. O'ta formada emasman. Alo. Assalomu alaykum aka. Yandex yetib kelgan edi. Men bo'ldim hozir. Hop.
Yoqimli ishtaha. Hop, aka. Endi 309 kilometrga. Kvartira tomonga ekan. Buni bir taqdirdan signal deb qabul qilamizda va shundan boshqa buyurtma olmaymiz. Tavzolish. Ketdi. oshirish Rossiya nomer ekan u. Ruschasiga yap приехалmidi? Yoqimli ishtaha. Xullas, ishda shu joyda yakunlab qo'yamiz bo'lmasa. 151 ming so'm ishlab o'rasi. 4 soatja oshib ketdi, bir 5 soat ishlarimda xullas. Shu bilan ishni yakunlaymiz. Velik yaxshi, zo'r velik. Ayniqsa menga shu faralar yoqdi. Bunaqa gaplar qo'limdan mushuk, mushuk. Nima ish olibdi? Bo'ptunda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.